Assalomu alaykum avtoliydi obunachilari. Barchangiz omonmisiz? Yangi yil arafasida sizlarni g'oyibona ko'rib turgandan xursandman. Bugungi mavzuimiz Hyundai avtosaloniga tegishli bo'lgan Creta avtomobili hisoblanadi. 3ta komplektatsiyasi haqida gaplashamiz. Qani ketdik. Hurmatli obunachilarim, bizda sanat avtomobili uchun aksiya 50% to'lovni amalga oshiring va 13 oyga bo'lib-bo'lib to'lash uchun xarid qiling. Shoshiling, aksiya kuni chegaralangan. Kunduzgi yorituvchi chiroqlarimiz diodli faralardan iborat bo'ladi va bizda optik linzalardan iborat asosiy yorituvchi chiroqlarimiz tumanlik chiroqlarimiz. Undan tashqari avtomobilimizning old qismi mana bunday chiroyli o'ziga yarasha yaltiroq reshotkalardan iborat bo'ladi. Hurmatli obunachilarim, Creta avtomobili 3ta komplektatsiyadan iborat Active, Travel va Top hisoblanadi. Demak, biz bugun 3-chi komplektatsiya haqida gaplashdik. Bularning narxi haqida gaplashadigan bo'lsak, 1-chi komplektatsiyamiz 203 million 700 ming, 245 million, 3-chisi esa 282 million so'm turadi. Demak, oldindan 40% to'lovni amalga oshirib, bemalol bizdan xarid qilishingiz mumkin. Boshqa shartlar, leasing shartlari bo'yicha albatta ekranimizda yozib qo'yilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Bizni malakali mutaxassislarimiz savollaringizga javob berishadi. Eng asosiysi, sanat bo'yicha aksiya yodingizdan ko'tarilmasin. Motorimiz, ya'ni dvigatelimiz 2 litr bo'lib, 150 tot kuchiga ega new, ya'ni Hyundai'ni o'zini ishlab chiqargan motori bo'ladi. Demak, 16 klapanli tor silindrli hisoblanadi, sab bo'ladi, uzilmaydi. Demak, bu zo'r, uzukchatirim bo'lsa uzilib ketadi. Motoringizgacha, klapanligacha qayib boradi, motorgacha almashtirishga to'g'ri keladi. Bunda zo'r. Demak, akkumulyator qismimiz uchun 12 oy bizga salon tomonidan kafolat berilsa, avtomobilni ba'zi bir qismlari bu kafolat daftarchasida ko'rsatib o'tilgan servis xizmatida 3 yilgacha yoki 100 ming kilometrgacha kafolat beriladi. Shu kafolat so'zini garantiyaga almashtirib qo'yaman. Avtomobilimizning saloni o'ziga xos dizaynga ega bo'ladi. Mana bunday jigarrang ranglarga ega bo'lgan o'rindiqlarimiz qish kunlarida isitadi. Bular charmdan iborat. Bizda savol tug'ildi, juda ham charm yozda isitib yoradi, qizdirib yoradi. Hurmatli obunachilarim, mana yog'ochli haligi maxsus o'rindiqlar uchun maxsus nima deydi, chexollarimiz bor. Shunaqa qo'yib olsangiz, umurtqa pog'onalaringizda tuzlar to'planmaydi. Bozorku. Endi rol qismiga o'tamiz. Demak, rollarimiz qishda isitadi. Bu yerda media sistemamizni sozlovchi tugmalarimiz va rolimizni isituvchi tugmalarimiz va panelimizdagi nastroyka, как там o'zbek tilida sozlanmalarni to'g'irlovchi tugmalarimiz mavjud. Demak, panelda bizda bosib o'tgan kilometrimizni sifrovoy va mana bunday maxsus nimalarda tam nima derdi? Egzot yordamlashib oling. Dalarni topolaman. Demak, bizda sifralar, yonilg'ingizni xarajat qilganda xarajatlaringiz, o'rtacha xarajatlaringiz barcha-barchasini panellaringizda ko'rsatib beradi. Demak, bizda mana bunday monitorlarimiz sensorli bo'ladi. Yandex ustanovka qilib qo'yilgan. Bu Toshkent shahrida harakatlanuvchilar uchun hozir viloyatlarda ham Yandex juda ham rivojlanish bormoqda. Demak, O'zbekiston xaritasi kiritib qo'yilgan. Oldi o'yin
oynaylarımız maxsus spiraldan iborat qish kunlarida terlab sizni g'ashingizga tegmaydi. Siz tunda harakatlanyapsiz. Mana bunday eshiklarimizni ochamiz. Chiroyli manzaraga ko'zimiz tushadi. Eshiklarimiz mana bunday yumshoq charmdan iborat, qo'llaringizni qo'yganingizda botmaydi. Eshiklarni sozlovchi tugmalarimiz bor, oynalarimiz sozlovchi tugmalarimiz va yon oynalarimizni sozlovchi tugmalar bo'ladi. Mana bu yerda, demak, bizda avtomobilni orqa g'ildiraklarini yo'q-yo'qqa tashlamaslik uchun maxsus tugmalarimiz, demak, abagrev oynalarimizni qizdiruvchi tugmalar joylashgan bo'ladi. Demak, siz old o'rindiqqa o'tirgan bo'lsangiz ham, orqa o'rindiq qismi keng joylashgan. Demak, bu yerda benzinni ochuvchi, qanaqasini ochuvchi tugmachalarimiz. Bu yer mexanik, lekin unchalik og'ir emas, yengil harakatlanadi. Rollarimiz bemalol tepaga, pastga sizga moslashishi mumkin bo'ladi. Endi esa o'rindiqni orqa tomoni haqida gaplashamiz. Inomarkani eshiklarini doim havaska ochib yopasiz, chunki juda ham yengil. Orqa o'rindiqlarga ham joylashib oldik. Bu juda ham qulay. Hurmatli obunachilarim, demak, mana keng ko'rganingizda bu yer yumshoq. Agar oyoqlaringiz tegib qolgan taqdirda ham orqa tomonga tizzalaringiz botmaydi. Demak, mana bunday maxsus kirmanchiklari bor, bar qismlar, 3 kishi bemalol o'tirsa bo'ladi. Eng asosiysi, agar siz avtoledini ko'rib avtomobil xarid qilgani keldim desangiz, Creta avtomobili uchun orqa oynalarini tonirovka qilish mandan sizga sovg'a bo'ladi. Demak, bizni benzin yonilg'i quyadigan joyimiz, bakimiz 55 ta sig'imdan iborat. Demak, bu yerga tavsiya qilishyapti 90 dan baland bo'lgan yonilg'ini. Agar siz Toshkent shahrida istiqomat qilsangiz, Toshkent shahridagi benzin zapravkalaridagi 80-inch benzinni ham qo'ysangiz bo'ladi. Avtomobilimizning orqa faralari ham o'ziga yarashib turganday mana bunday diyoddan iborat bo'ladi. Menga ko'proq orqa qismi yoqdi Cretani. Demak, bu biz bilamiz, Creta avtomobili 2021-yil uchun tashqi ko'rinishini o'zgartirgan. Orqa tomonimizda kameralar, orqa kameralar va mana bundagi maxsus datchiklarimiz mavjud. Bu to'rga to'r, bu haqda alohida to'xtalib o'taman. Bagajningni ochamiz. Mana bunday kenglikka ega bo'lgan maxsus bagaj qism hisoblanadi. Orqa o'rindiqlarga agar sizni yosh farzandlaringiz bo'lsa, albatta o'rindiqlarni joylash uchun maxsus joylarimiz bor. Demak, bizda zaxira balonimiz, bu yerda damkrat kulchimiz va maxsus karmanchiklarimiz. Eng asosiysi avtomobil uchun mana bu agnatushitel qo'yadigan joylarimiz bor. Bu agnatushitel yoq-yoqqa ketib g'ashingizga tegmaydi. Maxsus kenglikka ega zo'r. Mana bunday maxsuslikka ega. Bekzod taverna maneti ham chiqadi. Buni kesib tashlanglar. Ko'rsatib yurmang. Hurmatli obunachilarim, yodimdan ko'tarildi. Men hozir bu yerda tashlab o'tib ketib qoldim. 6 ta uzatgichdan iborat avtomat korobkamizning yon qismida bizda, demak, telefonlarimizni quvvatlantiruvchi maxsus panellarimiz va USB-larimiz ulash uchun tugmalarimiz mavjud va cruise control, climate control haqida bilamiz. Har safargi avtomobil haqida bunda izoh berib o'taman. Maxsus barlarimiz mavjud va bu ham kenglikka ega. Demak, bizda kafolatlantiruvchi dasturlarimiz. Mana bunday iltimos qilardim, hurmatli obunachilarim, agar siz inomarka avtomobil egasi bo'lsangiz, mana bunday ko'rsatilgan kitobchalarini, ko'rsatmalarini albatta o'qing. Bu sizni avtomobilni boshqarishingizda sizga juda ham kor keladi. Hurmatli obunachim, like bosishni unutmang. Eng asosiysi obuna bo'ling.
Konkret avtomobili bujetli avtomobillerge kiradi. Demek ki bularda Tucson yoki Santa Fe'ge o'xshab maxsus tugmalari yo'q bo'lsangiz o'z avtomatik tarzda yopilganda, lekin sal qarashib olamiz, nu ushlaydigan maxsus joylari bor. Shunchaki yopib qo'yamiz. Bir marta yopiladi. 17 duyumli quymali maxsus diskalarga ega bo'lgan ushbu balonlarimiz mana bu kretaning dizayniga juda ham mos tushgan. Demak, tormozning sistemamiz 3 xil sistemada harakatlanadi. ABS, VAS, EDF bu bilamiz, tormozning sistemani yuqorilab ketish kuchli ishlarga xizmat ko'rsatish darajasi desak ham bo'ladi. Bas tormozning sistemi bu tepadan yuqoridan pastga qarab harakatlanayotgan paytingizda juda ham sizga kor keladi. Mana endi 4 ga 4 degan mavzu haqida gaplashamiz. Balonlarımız 4 g'ildiraklar tepa-teng harakatlana oladi. 6 uzatgichdan iborat korobka qismida, avtomat korobka qismida bu 4 g'ildir harakatlanish tizimini o'tkazish tizimlari ham mavjud. Biz Niva avtomobilini yaxshi bilamiz. Mana shunday bular ham yo'l tanlamaydi. Eng asosiysi, Creta avtomobili ixchamligi sababli bizning hozirgi mahallalarimizga juda ham mos tushadi. Qani do'stlarim, tez Cretani xarid qilamiz va Chimyonga qarab olg'a. Hurmatli obunachilarim, mavzuimiz bugunga shu edi. Eng asosiysi sog'lom bo'lishga majbursiz. Omonlikda ko'rishguncha, siz bilan Sevara Ismailova bo'ldi. Xayr.